Kamchilikda hali 17 Şimdi takrorlanış operatörler. Rejalarga to'xtalayotgan bo'lsam, takrorlanış jarayonlarini birinchi suvoqgacha sizlar bilan biz o'rgandik. Shart operatorini, shart operator ya'ni tarmoqlanish jarayonlari deb turib o'rgandik. Tarmoqlanish jarayonlari va shartsiz o'tish operatori GOTO'ni o'rgandik. GOTO operatori bilan tanishtirib o'taman. Ya'ni takrorlanish jarayonlarini shartsiz o'tish operatori hamda parametrli takrorlanish operatorlari for bilan tanishamiz. Sharti oldin va sharti keyin bajariluvchi takrorlanuvchi jarayonlar to'g'risida sizlar bilan gaplashib o'tamiz va ichma-ich joylashgan takrorlanuvchi jarayonlar bilan bugungi darsimizda sizlarni tanishtirib o'taman. Birinchi o'rinda sodda shaklga ega bo'lgan takrorlanish jarayonlarini tarmoqlanish va shartsiz o'tish operatorlari orqali tashkil etishdi blok sxemasi bilan sizlarni oddiy tanishtirib o'tay. Birdan n-gacha bo'lgan sonlar yig'indisi. Hammamiz bilamiz, mana s teng bo'lsin 1 plus 2 plus 3 va hokazo n. Mana bu summa belgisi hammamizga tanishmi? Nima ish qilardi summa? Y belgisi. Yig'indisida qo'shib chiqadi barcha summalarni. Ha. Yig'indisini oradagi bir qadamdan o'zgarishni qo'shib chiqadi. Bu belgi p bo'lsa-chi? P bo'layotgan bo'lsa, bu ko'paytmani hisoblab chiqarib berardi. Demak, bu yerda bizga berilyapti 1 dan n gacha bo'lgan. Mana bu yerda n o'zib bo'lyapti. Shuning uchun 1 dan n gacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblash misolini ko'raylik. Buni blok sxemasini ko'raylik. Birinchi o'rinda boshlash n ga son kiritayotgan bo'lsak, mana kiritish n deyapmiz. N ga son kiritayotgan bo'lsak, bizga esti qiymatini chiqarib berishligi kerak. Demak, boshlang'ich qiymatlarni belgilab olamiz. Birinchi s teng 0 va i ga bir qiymatni berib olamiz. Ya'ni bu yerda esimiz hozircha hech qanday qiymatga ega emas. Shuning uchun uni 0 qiymatda olamiz va iimiz, ya'ni boshlang'ich birinchi qadamimiz 1 ga teng bo'lganligi uchun i teng 1 deb olamiz. Va mana bu yerga yozamiz s teng s plus i. Ya'ni mana bu esimiz teng shu esga qo'shimcha mana bu i ni qo'shish. Ya'ni 1 ni bunga qo'shsak 1 bo'ladi. Bu 0 ni 1, ya'ni 0 ni 1 ga qo'shdik. Endi 2 ni qo'shmoqchi bo'lsak, iimiz nechiga ortyapti? I ga 1 qo'shilyapti. 1 qo'shilgandan keyin 2 ni s ga qo'shamiz. Har doim i ni 1 ga orttirib ketamiz, s ga i ni qo'shib ketiladi. Va endi shart, mana i kichik yoki teng, tenglik belgisi tushib qoldi, uzr. Kichik yoki teng n bo'lsa, bu shart bajarilsa, yana bizga s ga qiymatni qo'shib ber. Aks holatda esa esti qiymatini chiqarib ber degan blok sxema bilan misolni berishligimiz mumkin bo'laveradi. Mana bu yerga mana bu qism dasturiga e'tibor qaratishlaringizni so'rayman. Xuddi o'sha dastur, faqat bunda o'sha blok sxemani dasturi tuzilgan. Bu shart tarmoqlanish operatori, ya'ni shart operatori va GOTO, ya'ni shartsiz o'tish operatori yordamida tarmoq takrorlanuvchi jarayonni hosil qilish dasturi. Mana o'sha biz s, i, n degan o'zgaruvchilardan foydalanayotgandik. Kiritish n deyapti. Mana endi kirityapmiz. Va s qiymati 0 ga tenglanyapti, i ning qiymati 1 ga tenglanyapti. Endi mana bu yerda yozyapmiz. S teng bo'lsin s plus i va i ning qiymatini 1 ga orttiryapmiz mana. S ketma-ketlik bir boshdan mana shugacha bajarilib keldi. Shu joyda shart beramiz endi. If agar i kichik yoki teng bo'lsa n ga, ya'ni iimiz kichik yoki teng bo'lsa i
bundan goto abirge bor. Ya'ni goto o'tgan darsda o'rganganmiz. Abir metkaga boshqaruvni uzatib yuboradi. Ya'ni shart bajarilsa, deyapti, mana bu yerdan boshlaydigan ma'noni bildiryapti. Abirga olib kelib qo'yadi. Aks holatda esa shart bajarilmasa, natijani chiqarib bergin deb turib bizga dasturning qiymatini chiqarib beryapti. Tarmoqlanish if operatori, if else operatori va goto yordamida takrorlanuvchi jarayonni hosil qilish dasturi mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Endi keyingi rejaga to'xtalayotgan bo'lsam, burimiz parametrli takrorlanish operatori for. Parametrli takrorlanish operatorlari bor. Endi biz if va gotodan foydalanib takrorlanuvchi jarayonda hosil qilishga majbur emasmiz. O'zi takrorlanuvchi jarayonlarda operatorlari bor. Ular 3 xil. Hammasini bitta-bitta sizlarga gapirib o'taman. Masala yechilishi mohiyatiga qarab dasturchi o'zi uchun qulay bo'lgan o'sha takrorlanish operatorini tanlaydi. Ya'ni sizga men uchalasini ko'rsatib beraman. Siz undan xohlaganingizda foydalanib, ulardan bemalol ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Parametrli takrorlanish operatorlar, ya'ni for bu parametrli hisoblanadi, hech qanday nimasi yo'q. Tayyor takrorlanish operatorlar for deb yoziladi, qavs ichida doimiy ravishda ikkita nuqtali virgul qo'yiladi. Birin 3ta qadamdan iborat deb hisoblanadi. Mana bu nuqtali virgulgacha 1-chi qadam, ikkala nuqtali virgul doirasi 2-chi qadam va oxirgi nuqtali virgul bilan qavsni davomi 3-chi qadam hisoblanadi. Nuqtali virgul 2 dona yoziladi, bitta ham yozib qo'yilmaydi, 3ta yoki undan ko'p ham yozilmaydi. Doimiy ravishda for parametrli bo'lganligi uchun 2ta nuqtali virgul qo'yiladi. Birinchi qadam, mana bu birinchi qadamimizda boshlang'ich qiymat beriladi va o'zgaruvchi e'lon qilishimiz mumkin. Agarda birinchi qadamimiz yuqorida dastur kelguncha ma'lum bo'lib kelaydigan bo'lsa, hech nima yozilmaydi. Ikkinchi qadamda shart yoziladi. Mana ko'rib turibsiz-a, x yoki teng k. 3-chi qadamda esa qadamda o'zgarishi, ya'ni siz davomiy ravishda necha qadamdan o'zgarishingiz yozib ketiladi. Birinchi qadam, ya'ni har bir o'zgarishlar orasida nechadan borligi. I plus plus buni bilamiz, birdan o'zgarsa, ya'ni birdan ko'paysa, i minus minus esa birdan kamayib boradi. Bunda ham xuddi o'shanday. Birinchi qadam o'zgaruvchi e'lon qilib boshlang'ich qiymat berilyapti. Ikkinchi qadamda shart berilyapti. Uchinchi qadamda qiymat kamayishi yoki qiymatni ko'payishini berishligingiz mumkin bo'laveradi. Mana xuddi shu misolga bitta dasturni ko'raylik. Birdan 100 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisini topuvchi dasturni ko'rib o'taylik. Bunda berilgan o'sha masalani takrorlanish operatoridan foydalanib turib ishlab ko'raveramiz. Fordan foydalanamiz. Birinchi o'rinda u o'sha yuqorida ko'rgan blok sxemamizga o'xshash. S qiymatini 0 deb olaman. Ya'ni S da hozircha menda hech qanday qiymat mavjud emas. Va takrorlanish jarayonini yozyapmiz. For deb yozasiz. Qavsni ichiga boshlang'ich qiymat va o'zgarish mana int tipida i degan bitta o'zgaruvchi olyapman va uni qiymatini birga tenglab qo'yapman. Bu yerda ham boshlang'ich qiymat olishingiz mumkin, ham o'zgaruvchini e'lon qilishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchisida birdan 100 gacha bo'lgan, mana bizda birdan 100 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi bo'lganligi uchun i imiz 100 ga 100 dan kichik yoki 100 ga teng bo'lishi mumkin va i plus plus, ya'ni i ning qiymatini birga ortiryapti. Mana bu yerda endi yozyapmiz s plus teng i. Bizda s teng s plus i degan qator bor. Mana bu plus, minus, ko'paytirish, qo'shish, ya'ni matematikadagi amallarimiz qo'shish, ayirish, ko'paytirish va bo'lish amallari tenglik bilan birgalikda o'z faoliyatini olib borish imkoniyatiga ega. Ya'ni plus teng bu nima ish qiladi? Bu yerda yozilgan o'zgaruvchi bilan o'zgaruvchini
qiymatiga, ya'ni mana bu eski i ni qo'shib yangi eski o'zlashtirib qo'yadi. Ya'ni mana bu ifoda bilan mana bu ifoda teng kuchli hisoblanadi. Ya'ni dasturlashda ikkalasi bir xil amal, bitta ishni bajarib ketaveradi. Xuddi shunga mos ravishda minus teng eski eskidan i ni qiymatini berib eski o'zlashtirib qo'yaveradi. Ko'paytirish teng ko'paytirish teng yozilsa bunda eski i'ni qiymatini ko'paytirib turib yangi eski o'zlashtirib qo'yaveradi. Bo'lish teng ham xuddi o'shanda eski qiymatini i'ga bo'lib turib yangi eski o'zlashtirish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Mana bu qatorni qisqartirgan holatda dasturlashda mana bunday holatda ham yozishligingiz mumkin bo'ladi. S plus teng i, ya'ni bu degani s teng s plus i, ya'ni eski i'ni qiymatini qo'shib eski o'zlashtirib qo'y degan ma'noni anglatadi. Siyob natija nesdi? Birdan 100 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisi 5050 ga teng. Demak, natijani 5050 qilib chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Bundan tashqari, keyingi dasturimizga o'tadigan bo'lsam, keyingi operatorlarimiz bular sharti oldin va sharti keyin bajariluvchi takrorlanuvchi operatorlar hisoblanadi. Bu sikl operatorlari quyidagicha: while bu sharti oldin berilgan takrorlanuvchi jarayon hisoblanadi, do while esa sharti keyin berilgan takrorlanuvchi jarayon deb yuritiladi. Mana biz sharti keyin berilgan takrorlanuvchi operatorini ko'raylik. Bunda sharti keyin berilgan takrorlanuvchi operator kamida bir marta takrorlanib qoladi. Ya'ni sharti oxirida kelganligi uchun u mana bu operatorlar ketma-ketligini bir marta hisoblab qo'yadi, keyin shartni bajarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Sharti keyin berilgan takrorlanish operator quyidagicha yoziladi. Do deb yoziladi, qavs ochiladi va qavs yopilgandan keyin while shart yoziladi. Shart yozilgandan keyin nuqtali virgul qo'yib qo'yishligi kerak. Shart bajarilsa do'dan yana davom etib ketaveradi. Sharti oldin berilgan takrorlanish operatorining ko'rinishi esa quyidagicha: while deb shart yoziladi va qavs ochiladi. Shu qavsning ichi qaysi shart bajarilmay qolgungacha davom etaveradi. Ikkala holda ham shart yolg'on qiymat qabul qilsa, sikl bajarilishidan to'xtaydi. Ya'ni shart rost bo'lganda sikl davom etmaydi. Sharti oldin berilgan takrorlanish operatordan foydalanib, xuddi o'sha yuqoridagi parametrli takrorlanish operatorda ko'rgan misolimiz, ya'ni birdan 100 gacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblovchi dasturni ko'raylik. S teng 0 int tipida butun son sifatida s degan o'zgaruvchi olyapmiz, uni boshlang'ich qiymatini 0 ga tenglaymiz. I teng 1 i degan o'zgaruvchi olib turib, uni boshlang'ich qiymatini 0 ga tenglab qo'yamiz. Va mana shartni yozamiz. While deb yozib turib, qavsning ichida shart. I kichik yoki teng bo'lsa 100 dan, shart bajarilsa qavsning ichi bajariladi. Shart yolg'on bo'lsa avtomatik ravishda keyingi qatorga, ya'ni shartdan sikldan tashqariga chiqib ketaveradi. Mana bu jarayon qavsimiz. S plus teng i, ya'ni s ga i ning qiymatini qo'shadi va i ning qiymatini 1 ga orttirib qo'yadi. Keyin yana bir marta shartni tekshiradi. Har bitta sikl aylanganda shartni tekshirib ketaveradi. Oxirida bizga eski qiymatini chiqarib beradi. Natijamiz 5050 bo'lib chiqadi. Birdan 100 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi sharti keyin berilgan takrorlanish operatori yordamida yechilish. Xuddi o'sha s boshlang'ich qiymati 0 ga teng olinadi. Har safar yig'indi, ya'ni takrorlanish operatorlari bilan ishlatilgan vaqtingizda yig'indi hisoblanayotgan bo'lsa, s qiymati 0 ga tenglanadi, ya'ni bitta siz olgan o'zgaruvchingizning qiymati 0 deb olishingiz kerak. Ko'paytma bilan ishlatilgan bo'lsangiz, bu qiymatni 1 ga tenglab olishingiz kerak. Sababi har qanday songa 0 ni qo'shganda natija o'zgarib qolmaydi. Har qanday songa 0 ni qo'shganimizda natijamiz o'zgarib qolmaydi. Endi har qanday sonni 1 ga ko'paytirganda ham natijamiz o'zgarib qolmaydi. Shuning uchun natijamiz aniq chiqishligi uchun s ning qiymatini 0 deb olib ketyapmiz yig'indida. Ko'paytma bo'lganda buni qiymatini 1 deb olib ketsak bo'laveradi. I ning qiymatini boshlang'ich qiymati, demak bizda 1 dan boshlanyapti, 1 deb belgilab olyapmiz. Mana do deysiz, qavs boshlanadi, shart tekshirilgandan keyin bu yer aylanib beraveradi. S qiymat
eski yeni kıymat koşuluyordu, yeni kıymatı bir artırılıyor. Ketme ketlik kuydagicha bajarilaveradi. Şart yolg'on bo'lsa, avtomatik ravishda jarayon bu yerdan ketaveradi. Şart rost bo'lsa, yana dudan qayta boshqatdan takrorlanish sodir bo'laveradi. Bunda ham o'sha 5000 yillik natijamiz chiqib beraveradi. Endi keyingi nimamiz bu ichma-ich joylashgan takrorlanuvchi jarayonlar hisoblanadi. Ichma-ich joylashgan takrorlanuvchi jarayonlar bir siklda ichida, ya'ni bitta siklda ichida, ya'ni biz sizga hozirgacha bitta siklni ko'rdik. Masalan, yig'indini o'zi. Bitta siklda ichida bir nechta yoki yana bir siklda borligi, joylashganligi tashkil topadi. Ichma-ich joylashgan sikllardan dasturlashda takrorlanuvchi operatorlardan bir-biriga, bir nechtasidan foydalanib bemalol ishlash tavsiya etiladi. Mana bu yerda bitta A teng yig'indi i teng 1dan 10 gacha va uni ichida ko'paytma j teng 1dan 2 i gacha, ya'ni j teng i dan 2 i gacha j ni hisoblash ichma-ich joylashgan takrorlanuvchi jarayon dasturi tuzilishi kerakligi so'ralyapti. Bu yerda sizlarga aytdim, yig'indi bo'lganligi uchun har safar s degan o'zgaruvchi olib turib, uni boshlang'ich qiymatini 0 ga tenglab qo'yish kerak dedim. Ko'paytmada esa bitta o'zingiz xohlagan o'zgaruvchini olib turib, uni boshlang'ich qiymatini 1 ga tenglab olishingiz kerak. Va alohida takrorlanish operatorlardan bittasidan foydalanib, natijalaringizni hisoblashingiz kerak bo'ladi. U xohlang for bo'lsin, xohlang while bo'lsin, xohlang do while bo'lsin, shulardan bittasidan foydalanib turib, ularni hisob kitoblarini amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Bu ichma-ich joylashgan takrorlanuvchi jarayon bo'lganligi uchun qiymatimiz kattaroq chiqishligi mumkinligini oldini olib turib, men long long, ya'ni uzundan uzun degan butun sonni e'lon qilib oldim. Ya'ni katta hajmdagi sonlar chiqishligi uchun. S qiymatini 0 ga tenglayapmiz. Mana bu yerda S va P degan o'zgaruvchi e'lon qilganmiz xolos. Mana bu S natija, ya'ni yig'indini hisoblab yuradi, P esa ko'paytmani hisoblab yuradi. Demak, S teng 0 degan nimani oldik va uni siklini boshladik. For bu i 1 dan boshlanyapti ekan, demak, int tipida i teng 1 10 gacha bo'lgan sonlarni yig'indisi ekan bu yerda i kichik yoki teng 10 va i plus plus, ya'ni orasi har doim 1 ga ortib boradi. Endi buni ichida ko'paytma kelyapti. Mana buni qavsini ochdik va mana bu yerda yopilyapti. Qavsini ochdik, bu yerda yopilyapti. Va P uchun, ya'ni bitta ko'paytma uchun P degan o'zgaruvchi oldik, uni qiymatini 1 ga tenglayapmiz. Ya'ni ko'paytmada o'zgarib qolmasligi uchun. For, ya'ni buni pastiga qaraymiz. J teng i dan turibdi. Demak, int tipida J degan o'zgaruvchi olamiz. U teng bo'lsin boshlang'ich qiymati i ga. Mana bu yerda 1 ga teng edi. Bunda esa i ga teng. Nuqtali virgul birinchi qadam bajarildi. Endi u 2 i gacha ekan. J kichik yoki teng 2 ko'paytirilgan i dan. Mana ikkinchi qadam tugatdik va orasi birdan o'zgarib boradi. Bu bizga ko'paytmani hisoblab yuradi. Demak, P ko'paytirilgan teng J, ya'ni bu nima degan? P teng P ko'paytirilgan J bilan teng kuchli hisoblanadi. Va mana buni qavsini yopdik. Bu ko'paytmani hisoblab bo'lgandan keyin mos holatda yig'indini ham hisoblab ketadi mana. Ko'paytma uchun alohida, yig'indi uchun S plus teng P va uni qavsini yopdik. Oxirida natijani bizga avtomatik dastur hisoblab beradi. Ichma-ich agar bu uchinchisi bo'layotgan bo'lsa, to'rtinchi jarayon bo'layotgan bo'lsa, har bittasini ichiga kirib, ichiga kirib, ichiga kirib ularni hisoblab ketish imkoniyatiga ega bo'laverasizlar. Misol, xuddi o'shanga o'xshash yana bitta takrorlanishlarni hisoblovchi misol, y'imiz teng bo'lsin tx kvadrat plus tx minus 5. Funksiya berilgan. Bunday funksiyani hammamiz bilamiz. Ha? Kvadrat tenglama funksiyasi berilgan bo'lsin. Bu funksiyani qiymatlari, ya'ni x 1 va 4 oralig'ida. Bunda 4 burchak qavs bo'layotgan bo'lsa, hammamiz bilamiz, 1 bilan 4 tegishli degani, oralig'ida bir qadamda. Va t bo'lsa,
1 ve 3 aralıkta 0,5 kadamda. Yani her x'larımız bittadan o'zgarganda t'larimiz esa 0,5 kadamda hisoblanadi. Bu funksiyonun barcha tugunlari dedi. Yani her bitta o'zgarishda, yani x'imiz 1'ga teng bo'lganda t'imiz 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5'ga teng bo'ladi. X'imiz 2'ga teng bo'lganda t'imiz yana xuddi o'shani barcha tugunlaridagi qiymatlarni ekranga chiqarish sharti qo'yilmoqda deyapti. Ya'ni bu holatda biz barcha qiymatini ekranga chiqarib berishligimiz kerak ekan. Buni dasturini quyidagicha tutamiz. Mana float tipida x, y degan o'zgaruvchi oldik. For float biz da x, ya'ni t'imiz 0.5, ya'ni haqiqiy son bo'lganligi uchun bu yerda dasturda haqiqiy sonlarda e'lon qilib uni ishlab chiqarishligimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda har doim siz faqatgina butun sondan iborat int tipida degan tipda hisob kitobda amalga oshirish majbur emassiz. Haqiqiy sonda ham e'lon qilsangiz bo'laveradi. Float. Demak, boshlang'ich qiymatimiz t'imiz 1ga teng edi, mana. T 1dan 3 gacha deyilgan. Float tipida t teng 1, t kichik yoki teng 3. Bu yerda aytyapti 3ga tegishli, 1ga ham tegishli, 3ga ham tegishli. T 1ga teng, t 3dan kichik yoki 3ga teng va orasi 0.5 qadamdan o'zgarsin. Bu holatda biz t plus plus deb yozib qo'yitirgan bo'lsak, u holatda t'imiz faqatgina 1ga o'zgaradi. Biz uni 0.5 ga o'zgartirmoqchi bo'lsak, t plus teng 0.5 deb turib, uni qiymatini mana bu yerga yozib qo'yishligimiz mumkin bo'ladi. Va endi bu ni ichiga ikkinchi takrorlanish jarayonida yozamiz. X uchun for float tipida x teng 1, x qiymati 1 ga tenglanyapti. X'imiz kichik yoki teng 4 va x plus teng 1. Ya'ni endi x'imiz qiymati 1 ga ortyapti. Va quyidagi misolda yetishimiz kerak edi. Y teng tx kvadrat, t ko'paygan x ko'paygan x plus tx minus 5 da har bitta qadamlar uchun chiqarib berish kerak edi. Shuning uchun ichini o'zida mana. Ichiga t'ni ham qiymati bor, x'ni ham qiymati bor holatda uni qiymatini chiqarishligimiz mumkin bo'laveradi. T teng foiz belgisi 5.2. Buni nimaligini bilamiz. Nuqtadan oldingi tomonda 5 xona aniqlik, nuqtadan keyingisi desa 2 xona aniqlikda f qiymatini chiqarib bersin. T teng degan yozuv va bu yerda birinchi bizga t'ni qiymatini chiqarar ekan. X teng degan yozuv chiqyapti va 5.2 aniqlikda ikkinchisida x qiymati chiqyapti. Va 7.2 aniqlikda oxirgisida y qiymati chiqib, mana bu n bo'lsa n deb harfini yozib beraman. Mana t 1 ga teng bo'lgan holatda x'imiz 1 2 3 4 ga tengda y qiymati, t 1,5 ga teng bo'lganda t 1,5 ga teng bo'lganda x yana xuddi o'shunday 1 2 3 4 ga barcha qiymatlarni chiqarib berib, uni qiymatini yozib chiqarishligingiz mumkin bo'ladi. T 2 ga teng bo'lgan holat, 2,5 ga teng bo'lgan holat va 3 ga teng bo'lgan holat uchun barcha qiymatlarini bizda chiqarib beryapti. Odiljon, nima savol bor? Qo'rqitar? Yo, uzr, Donayevni ketib qoldi. Ha. Mana shunday qilib turib, funksiyalarni ham qiymatlarini barcha holatlari uchun o'zingizga chiqarib olishligingiz mumkin bo'laveradi. Bu while operatori yordamida ishlanishi xuddi o'sha misolda while operatori orqali ham ishlanishini berib qo'yganmiz. Unday holatda qanday bo'ladi? X, y, t degan o'zgaruvchi olyapmiz. Mana t ning qiymati 1 ga tenglanyapti. While t kichik yoki teng bo'lsa 3 dan. Mana bu yerga 1 ga tenglab qo'yilgan, 3 dan kichik. X teng bo'lsin 1 ga va while x kichik yoki teng 4 dan. Ya'ni t'imiz shunday bo'lish kerak edi. X. Mana bu yerda x qiymatini 1 ga orttirasiz, mana bu yerda t ning qiymatini 0.5 ga orttirasiz va hisob kitob mana bu yerda amalga oshiriladi. Natija xuddi o'shunday chiqib qoladi. Borlaringiz uchun rahmat. Kimda qanday savol bor? Donani printf deb yozdingiz-a, shuning uchun tushunmay qoldim. Printf chiqarish operatori o'tgan
laboratoriya derslerde hamasla katnaşkenizde printf'de hem çünkü bir odum ki. Menem şu mevalam ne kadar nedir de onlar için arsiyi. Printf çıkarış operatörü. Hop, bana hazır vaktimiz var. Printf to print. Ya, nasıl? Hadi bir hemen. Sonra? Ola be. Videosunu taşla bir açın. Ha, taşla bir hemen. Valla internet yaptım ya. Sen de sonra açın. Ha, her doğum taşla koyuyor. Thank you. Evet. Fakat 33. grupta üniversite yok. Şaketcan degen bola var mıydı? Uşan gücünü ötüp ben bundan başlayayım mümkün 33. Gruplarına koş koyuyorlar diye ben hiç kim koşmaya. Karan. Seyahat Hello World grupta şunu ben Kayumov Akrar deyip yazı yaptım. Kayumov Akrar deyip yazıp durup işlet edirgen olsam Siyahut bizga qiymatni chiqarib beradi. Endi men float tipida bitta a degan o'zgaruvchi olamanda buni qiymatini masalan 25.23 23.24 deb yozib qo'yaman. Shunga tengladim. A buni Siyahut yordamida a ni ekranga chiqarayotgan bo'lsam bizga 23-23 çıkıp kogana çıkmayaptı. 4 tohunu anıqlıkta çıkardı. Şimdi printf hem bu hem çıkarış operatör edip etkemin. Printf yazılışı kuyuda geçe. Kod blok işte 16 versiyaları için 16 versiyaları için bu operatörümüz Studio hash degan kutubxonani tarkibida turadi. Shuning uchun buni qo'shib qo'yaman. studio.hash ga qo'shib qo'yaman. Printf da ham qo'shtirnoqcha ichida yozgan har qanday yozuvingiz ekranga chiqadi. Ahror Qayum. Ahror Qayum. Endi bundan natija chiqarmoqchi bo'lsangiz, virguldan keyin uni qiymatini yozishingiz kerak. Faqatgina bu holatda halimizda Ahror Qayumov degan yozuv chiqib turaveradi. Endi bu a'ni qiymatini chiqarishligi uchun biz da printf bu formatlab chiqarish operatori edi. Mana bu yerga birinchi men a teng degan yozuvni chiqarmoqchiman. A teng deb yozsam a teng chiqadi xolos konsolda mana a teng. Endi bundan keyin mana bu a'ni qiymatligini chiqarishligi uchun men mana bu yerda foiz belgisi bilan shu aga ya'ni ani natijasi chiqishligi uchun joy ajratib olishligim kerak. Buning uchun foiz belgisini qo'yaman. Foiz belgisini qo'yganimdan keyin bu ani tipini yozib qo'yishligim kerak. F. Mana bu ani tipini yozib qo'yishligim kerak. F deb yozib ishlatayotgan bo'lsam, unda mana bizda ani qiymati hosil bo'ldi. Ya'ni foiz belgisi F, ya'ni mana bu a float tipida qiymatini chiqarib berdi. Endi biz buni yaxlitlashligimiz mümkün. Buning uchun nuqta belgisini qo'yamiz. Shu foiz belgisini orasiga nuqta belgisini qo'yamiz. Nuqta belgisini qo'yganimizdan keyin nuqtani chap tomoniga virguldan chap tomoni necha xona aniqlik bo'lsa o'shani yozishingiz mumkin. Masalan, virguldan chap tomonimiz 2 xona aniqlikda. Virguldan keyin masalan bizga 10 darajasi minus 2, ya'ni mana bu joygacha bo'lgan aniqlikda yaxlitlab bersin deb yozib qo'yaman. Ishlatganingizda mana a teng 23.23. Endi bizda yuqorida kelyapti t ni natijasi ham bor, x ni natijasi ham bor. T ni qiymatini men 245 butun mana bu songa tenglab olay. X qiymatini 345 butun mana bu songa tenglab olay. 402 ga. Endi bitta printf yordamida bularni qiymatlarini ham chiqarishligimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun virgul t ni chiqarib ber, virgul x ni chiqarib ber deyapman. Faqatgina mana bu t ni uchun joy ajratishligimiz kerak va buni qanday tipda ekanligini belgilab qo'yishimiz kerak. Mana bu x uchun joy ajratishligimiz kerak va buni qanday tipda ekanligini aniqlashtirib qo'yishligimiz kerak bo'ladi. Endi mana bu yergacha biz a teng degan yozuvni chiqardik va a uchun
mana bu a'ni qanday tipda va qanday xonada yaxlanishini chiqardik. Endi keyingisi t teng degan yozuvni chiqaraman. Va foiz belgisi bilan bu t uchun joy ajrataman mana. T e. Bu virguldan keyin ikkita xona aniqlikda chiqardi yozib qo'ymoqchi bo'lsangiz, virgulni o'zini, ya'ni nuqtani yozib turib, ikki deb yozib qo'ysangiz bo'laveradi. Ya'ni bu tomonini yozmasangiz ham bo'laveradi. Mana bunisini yozmasangiz ham bo'laveradi. Va keyingisi x teng degan yozuvni chiqarsin. Va bu x uchun joy ajratamiz float tipida. Bu x ni virgul masalan 5 xona aniqlikda chiqarib berdi deb yozib qo'ydingiz. Dasturda ishga tushirganingizda xo'sh, qayerdadir ketdi. Mana u virgul bo'lmaydi, nuqta bo'ladi. Matematikada virgul yoziladi, sizga tushuntirish uchun virgul yozib olibman. Dasturlashda bularni hammasi nuqta bilan yozilishligi kerak. Mana A teng 23.23. Mana A'imiz 2 xona aniqlikda chiqaryapti. T teng 245.44. Mana 5 bo'lganligi uchun 0.5 va undan yuqori bo'lsa 1 qo'shiladi. 0.4 va undan pastda bo'lsa qo'shilmaydi. Demak 245.44 va x uchun 345.41 201 qilib qo'shyapti. Ya'ni biz bu yerda 5 xona aniqlik deganimiz uchun qolganiga avtomatik 0101 bilan to'ldirib tashlaydi. Mana shunday holatda endi men mana bu slaydda buni qiymatini printer bilan chiqarib qo'yganman. Savollar bormi? Yo'q, rahmat. Yo'q, tushunarlidir uni. Bo'lmasa hamma bilan laboratoriya darslarida ko'rishamiz. Savollar bo'lsa, Telegram'dan bemalol nima qilishlaring mumkin, yozishlaring mumkin bo'ladi. Bilasizlar, nomerimda 91 329 35 35 ga domla menda bu savol bor edi, chunki Zoom'da nega trafik hammada cheklangan, buni bilaman. Shuning uchun bemalol shu nomerga yozib, domla bu savol bor edi yoki buni misolga yordamga bering. Menda xato qilyapman desangiz, bemalol sizga tushuntirib beraman. Hmm. Hammaga rahmat. Rahmat, domla. Rahmat, domla.